assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar bugungi mavzuimiz yaxna taomlar tayyorlash quyidagi reja asosida darsni olib boramiz yaxna taomlar va ularning turlari sabzavotli va aralash salatlar mevali salatlar gazaklar salatlar va gazaklarni bezatish yaxna taomlar quyidagicha salatlarga mevali sabzavotli aralash gazaklarga esa mevali sabzavotli sut mahsulotli misol bo'ladi sabzavotli va aralash salatlar masalliqlar 2 bog' rediska 1 dona bulg'or qalampiri 3-4 dona bodring kichikroq karam 2 dona pomidor yarim bog' shivit, yarim bog' kashnich yalpiz tuz 1 osh qoshiqda zaytun yok yoki o'simlik yog'i bahor salatini tayyorlashning sxemasi bilan tanishamiz birinchi salat tayyorlash uchun masalliqlarni yuvib tozalab tayyorlab qo'yiladi ikkinchi karamni maydalab samoncha shaklida to'g'rab olinadi tuz bilan ezg'ilanadi bodring va bulg'or qalampirini samoncha va rediska pomidorni dumaloq parrak shaklda to'g'rab olinadi shivit kashnish yalpizni ham mayda to'g'rab zaytun yog'i qo'shib hamma masalliqlar aralashtiriladi salatni likopchalarga solib ustini bezatib dasturxonga tortiladi baqlajonli salat masalliqlar ikkita ba katta baqlajon ikki dona tuxum ikki dona pomidor birta kartoshka uch bo'lak sarimsoq piyoz bir osh qoshiqda o'simlik yog'i ko'katlar tuz murch baqlajon salatini tayyorlashning texnologik chizmasi baqlajon aylana shaklda to'g'raladi tuxumni ko'pirtirib baqlajonlarni botirib olinadi va qizdirilgan yog'da o'rtacha olovda ozgina qizartirib qovuriladi kartoshkani mayda somoncha shaklda to'g'raladi va qizdirilgan o'simlik yog'ida qovurib olinadi pomidorni somoncha shaklida maydalab to'g'raladi sarimsoqni ham maydalab so'ngra barcha masalliqlarni aralashtirib tuz va murch solinadi likopchaga solib dasturxonga tortiladi mevali salatlar kamalak salati masalliqlar 4 kishi misolida olamiz 2 dona kivi 2 dona nok 2-4 dona apelsin bir bosh uzum 50 gramm mayiz 50 gramm tarvuz 2 osh qoshiq asal 100 milligramm apelsin sharbati kamalak salatini tayyorlashning texnologik chizmasi barcha masalliqlar yuvib po'sti artilib keraksiz po'choq qismi olib tashlanadi va to'g'rashga tayyorlab olinadi kivinni po'sti artilib aylana shaklda to'g'raladi tarvuz va notning yumshoq qismi bir santimetr kattalikda kubikchalar shaklida to'g'rlanadi ikki dona apelsin po'st archilib teliklanadi va bo'laklarga bo'linadi uzum bandidan tozalanib ikki bo'lakka bo'linadi va urug' ehtiyotlik bilan tozalanadi agar uzum bo'lmasa mayizni ham suvga solib qo'yib ishlatsa bo'ladi mevalar aralashtirib salat donlarga solinadi qolgan ikki dona apelsinning sharbati siqib olinadi va asal bilan aralashtirib mevalar ustidan solinadi dasturxonga tortishdan avval muzxonaga o'n daqiqa qo'yib olinsa mevalar sharbati shimib olinadi va yanada mazali bo'ladi mevali salatlarga yog'siz tvorog qaymoq ham qo'shish mumkin gazaklar sabzavotli gazak sabzi qalamchalari sabzilarni qalamcha qilib to'g'rang sous tayyorlang sarimsoqni ezg'ichdan o'tkazing va uni to'rt qoshiq qatiq va bir qoshiq ukrop bilan aralashtiring ziravorlar qo'shing cho'pdagi gazaklar sariq va bulg'or va pishloqni ko'p shaklda to'g'rang cho'pga yashil zaytun kichik pomidor pishloq va sariq bulg'orni o'tkazing gazakni petrushka va qatiq sous bilan taqdim eting kiyimli bodring yashil bodringni ikki bo'ling va uzun yo'llar bo'ylab yana bo'ling uni pishgan yupqa go'sht bo'lagiga o'rang yashil piyozdan tayyorlangan lenta bilan bog'lang turpli gazak masalliqlar to'rt kishi misolda ikki dona o'rtacha kattalikdagi tur bir bog' piyoz bir bog' salat bargi va ko'katlar tabga ko'ra tuz sirka va ellik gram yog' turpli gazak tayyorlashning texnologik chizmasi tur po'stidan archiladi samoncha shaklda to'g'raladi va tuzlangan sovuq suvda o'n o'n besh daqiqa qo'yiladi suvi to'kiladi piyoz tozalanadi yuvib yarim halqacha shaklda to'g'raladi to'g'ralgan turt yuvilgan piyoz to'g'ralgan ko'katlar hammasi aralashtiriladi sirka va yog' qo'shib yaxshilab aralashtiriladi salatdonga salib salat bargi bilan bezatiladi turpli gazak masalliqlar to'rt shuning bilan darsimiz tugadi e'tiboringiz uchun rahmat <imitation> Gracias.